hovlimiz yettiyu yetti sotix manga kattaroq hovri kerak e, shahardagi bir yarim ikki sotixlik kottejlar vapshe yoqmayapti katta hovlim bo'lsa mana mana shunaqa ikki qavatli binosi bo'lsa yonida o'zini yashil maydoni daraxtlar ekib qo'yaman mevali daraxtlar ekib qo'yaman archalar ekib qo'yaman degan mijozlarimizga yaxshi taklifimiz chiqdi Binoyimiz 300 kvadrat joylashgan joyi bu qibray tumani do'rmon yangi arg'in mahallasida joylashgan o'zi shahardan uncha uzoq emas TTZ ga shunday yaqin joyda joylashgan bu kiravurish darvozamiz vxadноy eshigimizdan tegi bitta mashina bemalol qo'ysa bo'ladi Xonadonimiz ana oldi tarafi bo'lsa ko'rayotganingizdek mana shunaqa chiroyli archalar ekib qo'yilgan bu bo'lsa kiravurish vxadnoy darvozamiz qani bismillahi rohmani rahim shundoq kirib kelishimiz bilan katta naves navesimizni tegiga menimcha bemalol 6 ta, 7 ta mashina bemalol qo'ysa bo'ladi va xonadonimizga kirib kelishimiz bilan mana mana shunaqa shitlari o'zini qo'yilgan 3 tala faza kirgan xonadonimizning ichiga elektromobil zaryadka qilish uchun ham hamma sharoitlari qoldirib ketilgan uyimizga kirib kelganimizda asosiy bino mana mana shunaqa 2 qavatli binomiz joylashgan va bu yerda bo'lsa katta mana yashil maydon qilingan mevali daraxtlar ekilgan ko'rayotganinglardek va bu yoqda bo'lsa pristroyka ketyapti ko'rayotganiglardek bitta yozgi oshxona sauna basseynlar uchun sharoitlari qoldirilgan bu yoqda bo'lsa vaqtinchalik vremenniy yozgi oshxonamiz joylashgan ya'ni e, gaz chiqqan issiq suv sovuq suv sharoitlari chiqqan endi hozir man sizlarga planirovkani birma bir, -bir ko'rsatib tanishtirib o'taman asosiy kiraverishimiz xonadonimizga shundoq kirib kelganimizda o'ng qo'limizda bitta holl zalimiz joylashgan endi misol uchun bu yerda ko'rayotganingizdek ochiq open space agar masalan manga yopuq zal kerak desanglar mana shu yerdan emalol devor bilan to'sib yuborsanglar bitta yopuq zalimiz bo'ladi bu yerda endi ochiq hol zal bo'lib o'zi chiroyli bo'lib turibdi studiya o'zi har doim chiroyli bo'ladi bilasizlar keyin shundoq ikkitalak mana mana shunaqa двойной eshik qo'yilgan bu yoqdan oshxonamiz tarafga o'tiladi oshxonamizda ham yani bemalol ovqat tayyorlab shundoq yonida ovqatlanib o'tirish uchun sharoitlarimiz qilingan bu xonadonimizni yana bitta plyus tarafi xohlasanglar mana mana shu hamma mebel texnikalar bilan xarid qilsanglar bo'ladi xohlasanglar bo'sh xonadonni ham xarid qilsanglar bo'ladi oshxonamizni bu yon tarafidan yana e, koridorimizga o'tiladi va bu bo'lsa birinchi xonamiz yotoqxonamiz lekin e, o'zi bu proyekt bo'yicha спальныйga mo'ljallangan lekin uyi egalari bu xonani kak hol sifatida foydalanishadi yo'lagimizni oxirida bu yerda razdelniy санузелz va bu bo'lsa vannamiz vannamizni ichida xonadonimizni kotelniysi joylashgan keyingi xonamiz bu spaлнamizni shundoq yonida yana bitta spalnamiz joylashgan bu birinchi qavatda yoshi kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yotoqxonamizni bo'lsa shundoq yonida bu yerda гаrderobныйmiz uchun mo'ljallangan xonamiz joylashgan hozir endi man sizlarga ikkinchi qavatimizni ko'rsatib o'taman bu yoqdan ikkinchi qavatimizga chiqaverishimiz shundoq chiqib kelishimiz bilan ikkinchi qavatimizda yana bitta katta holimiz joylashgan bu yerda divanni уголок qilingan va bu yon tarafda televizorimiz uchun ilish uchun sharoitlari qoldirilgan keyin bu yerda ikkinchi qavatimizdagi birinchi yotoqxonamiz ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bu yotoqxonamizni ichida ko'rayotganilardek o'zini dush kabinalari qo'yilgan keyin shundoq ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa ikkinchi qavatimiz uchun bitta zalimiz joylashgan bitta katta xona zal uchun mo'ljallangan lekin xonadonning egalari ka kabinet sifatida bu xonamizni ishlatishyapti chunki endi birinchi qavatimizni o'zida hol zal bor o'shani e, o'zi yetarli deyishdi agar i̇şte, misol uchun kimgadir ikkita zal kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol mana mana shu xonamizni zal sifatida foydalansanglar bo'ladi keyingi xonamiz ikkinchi qavatimizdagi uchinchi xonamiz bu bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bolalar uchun yoki kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz keyin bu xonadonimizni zo'r tarafi shunda mana mana shu yerda bitta mansardni qavatimiz bor Ko'rayotganingizdek bitta katta xona qilingan mansardni qavatimiz ham u yoqda ham masalan bu mana shu ikkinchi qavatdagi kabinet bo'lib turgan xonamizni mansarniy qavatga olib chiqib qo'ysanglar bu xonamizni bemalol zal qilib foydalansanglar bo'ladi bu holimiz sotilyapti joyi egalarini telefon raqamlarini har doimgidek videoni opisaniyas olib bizani nomimizdan murojaat qilaverasizlar